Azlar, bu video murojaatnomamizda kengroq tarqating, chunki bu hodisalar juda ham ko'p tarqalyapti, tez-tez uchrab turyapti. Mani gruppamga, ya bu boshqa katta-katta gruppalarga hozir kirib, rus tiliga e'lonlar berishyapti. Katta, masalan, bir kunga 15 mingdan topasan, bir kunda 300 dollardan topiladigan ish bor deb O'zbekistondan ham hattoki insonlarimizni jalb qilyapti. Yosh yigitlarimiz, aka-ukalarimiz bunaqa ishlarga ishonmang. Bunaqa katta pullik ishlar albatta sizni hayotingizda xavf ostiga qoldiradi. Kecha menga perepiskalarni tashlab berishdi yaqinlarimiz, u yerga ochiqdan ochiq sizga bir kunga 15 ming beriladi, 300 dollar beriladi narkotik sotish bo'yicha. Astag'firulloh, uchun azlar o'zingizni ehtiyot qiling, yaqinlaringiz uchun keraksiz. Sizga bu ishni taklif qilishadi yo bo'lmasa O'zbekistondan chaqirishgandan keyin albatta sizni hayotingiz xavf ostida bo'ladi. Ular sizni ushlab berilishadi, podstava qilingandan keyin sizga ikkita yo'l beradi. Yo qamoq, yo bo'lmasa urushga borish. Hozir ko'p yigitlarimizni urushga jalb qilishyapti. Hozir chaqiruvlar juda ham keng tarqalgan. Ehtiyot bo'ling, aka-ukalarimiz, ota-onalarimizga qaytib aytmoqchiman. Farzandingiz qayerga boryapti? Kim bilan ishlayapti? Nima ish qilishyapti? Albatta buni nazorat ostiga oling. Urush bizga uchun emas. Avvalo farzandlaringizda bunaqa balo-qazolardan asrang. Ertaga bu yo'ldan chiqib ketgandan keyin, bu yo'lga kirib qolgandan keyin attang qilib qo'ymang. Hunarli, kasblik bo'ladigan bo'lsa, Moskva yo bo'lmasa boshqa regionlarga ishlarimiz ko'p. Katta pulga uchmang. Shu bugun 4 ming topasizmi, 5 ming topasizmi, tinchgina mehnatingiz bilan ishga borib, mehnatingiz bilan bu pulni topsangiz, albatta samarasi va uni barakasi bo'ladi. Iloji boricha videolarimizni tarqating, ehtiyot bo'ling. Lichkaga kirib yozadimi yoki bo'lmasa boshqa joyga yozishadimi? Albatta taksistlar, avtokuryerlar, kuryerlar bu narsadan juda ham ehtiyot bo'ling. Har kuni bu narsani bizga berib boryapmiz. Gruppamizga ham bo'lyapti bu narsalar. Azlar, Sadaf kompaniyasidan joylashganlar bormi? Mashinalarni kompaniyasimi deyishadi. Har bitta videomizga hozir ishga joylashganlarning odzivlarini chiqaryapmiz. Ishga joylar hammasini ham личный пространство yerdagi videolarda ko'rsatish mumkin emas, lekin ayrimlarimiz hozir chiqarib berishyaptilar videolarda albatta qoldiryapmiz, ko'rishingiz mumkin. Bu siz va bizga o'xshagan oddiy insonlar kelib zayofga qilib, ishlarga chiqib sinov muddatlaridan o'tib ishlab ketganlar. Keyin O'zbekistondan ko'pchilik yozishyapti. Borsak, ish topib berasizmi deb. Azizlar, O'zbekistondan odam chaqirmaymiz deganman. Bizani ishlarimiz Rossiya territoriyasiga yurganlar uchun. Agar siz Rossiyani boshqa regionlarda bo'lsangiz ham bemalol onlayn zayofga qabul qilyapmiz. Onlayn zayofga qanaqa bo'ladi? Siz zayofga qoldirasiz. Shaxsan mani o'zim siz bilan video vizif qilib gaplashamiz. Keyin agar ma'qul bo'lsa, savol-javoblarimizga javob bersangiz, keyin zayofkamizni onlayn formatini sizga jo'natib qo'yib, shartnoma tuzib, keyin siz bilan ishlashimiz mumkin. Ehtiyot bo'ling, ogoh bo'ling. Mashinalar hozir qadamida. Sadaf kompaniyasi hech qachon sizni aldamagan, bundan keyin ham aldamaydi. Siz agar xolis niyat bilan bizning ofisimizga kelsangiz, Allohim rizqingiz bizga tomonidan berilgan bo'lsa, albatta maqsadingizga erishasiz, ishlarga joylashtiramiz. Keyin biletlar bo'yicha. Ko'pchilik biletlarda ofisga kelishimiz shartmi deyshadi? Yo'q, azizlar, shart emas. Ofisga kelishingiz PDF faylini olib, onlayn biletlarni olib bemalol uchib kelishingiz mumkin. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz, tuzimsiz? Mana bizning yotoq joyimiz, issiqqina. Bu kirish zali. Kirish zalidan keyin ikkinchi etaj ham bor. Chap tomonda oshxona bor. Mana hamma yo'g'i bor, ikkitadan xolodilniklar bergan. Mana idishlar, hamma yo'q, sharoitlar asas zo'r, issiqqina. Mana bizni yotoqxonamiz. Ikkitadan televizor, mana shkafimiz, tumbochka. Hamma yo'q, juda chiroyli. Ikkinchi etaj ham juda chiroyli. Ikkita xonasi bor. Xohlasak, u xonadan ham foydalanishimiz mumkin. Agar pas yoqmay qolsa. Mana ikkinchi etajda ham ikkitadan xona bor. Ikkitadan divanli. Bu birinchi xonasi. Mehmon kelsa ham uydagilar ko'rgani kelishsa bo'lar ekan. 10 kun turib kechsa ham bo'lar ekan. Kelishganda toza havoda
sayr qilib ketishsa bo'lar ekan. Mana ikkinchi xona. Mayda. Ikkinchi xonada ham yashasak bo'ladi. Xullas, Sada firmasiga, sizga kattakon rahmat. Shunday sharoitlari yaxshi, xazaykalari yaxshi. Joy topib berganingiz uchun hozir men tashqarini ham bir ko'rsataman. Mana mayda stadion bor. Oyda bolalar o'yingohi bor. Uni uyda men ishlayman. Erim shu tashqarida hovlida ishlaydilar. Shunaqa xullas sharoitlar rosa zo'r. Sizga kattakon rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Men mana shu Sayyora Sadaf firmasi orqali onlayn zayovka berib mana shu dachaga ishga joylashdim. Xo'p, bu dachada shu qiladigan ishlarim mayda-chuyda ishlar, shu gazon o'raman, suv qo'yaman, meva-chevalarga qarayman, xullas qalam. Xo'p. Sharoitlari o'ta yaxshi, nihoyatda yaxshi umuman. Xo'p, oyliklari ham yaxshi, juda yaxshi. Uy egalari Hazayin, hazaykalar ham yaxshi, nihoyatda. Xo'p, sharoitlar zo'r. Xo'p, nima demoqchiman? Ayniqsa bu negativchilarga bilib bilmasdan, eshitmasdan, ko'rmasdan noto'g'ri fikr bildirmanglar. Mana bu mana yashash sharoitim. Xo'p, hozir ko'rsataman xonadonni. Who is the lover? Allah. Who is Ar-Rahman? Allah. Who is Al-Mannan? La ilaha illa Allah. Muhammadur Rasulullah. Muhammad is the messenger. Bu yotoqxona mana sharoitini o'zingizlar ko'ringlar ko'zlaringiz bilan. Xullas, negativchilarga buni chiqarishimdan maqsad negativchilar ayniqsa bilib bilmasdan, ko'rib ko'rmasdan, o'ylamasdan, noto'g'ri kimlandir gapiga ishonib, noto'g'ri fikr bildirmanglar, noto'g'ri gaplarni yozmanglar. Xullas, Sayyoraga kattadan-katta rahmat aytaman. Xo'p, Sayyora shu insonlarga yaxshilik qilishda Xudo sizga kuch-quvvat bersin. Hamisha nevaralaringizni rohatini ko'ring. Xo'p, sizni firmangizga 100% emas, 1000% ishonamiz. Siz garantiya bilan ishga joylaysiz. Sizga nima demoqchiman? Faqat minnatdorchilik izhor etamiz. Kattadan katta rahmat. Sizlarga ham katta rahmat, hurmatli va qimmatli urug'i berib gapiraman, negativchilar. Mana shu men yaqinda joylashdim, bu ikkinchi dacham. Oldin boshqa dachada 2 yil ishlab ketganman, shu Sada firmasi orqali. Hatto men ofislarga ham bormasdan gaplashib, shu video onlayn vizib orqali ishga joylashib keldim bu yerga. Rahmat. Assalomu alaykum hammalaringizga. Mana biz dachada ishlayapmiz. Mana bizlarga bergan uyi, yashaydigan uyimiz. Biz O'zbekistondan, Samarqand viloyatidan keldik. Biz Sadaf kompaniyasiga murojaat qildik. Bizga Sadaf kompaniyasi tez orada ish topib berishdi. Mana ishga joylashdik, ishlayapmiz. Mana ishlaydigan dachamiz. Juda ham yaxshi joylar. Bizni tez orada ishga joylashtirdi Sadaf kompaniyasi.
Sadaf kompaniyasiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Xazinalaringiz juda yaxshi. Yaxshi ish. Yaxshi ishlab yuribsiz. Assalomu alaykum Sayyora, sog'ligingiz yaxshimi? Tuzingiz, charchamay ishlayapsizmi? Alloh rozi bo'lsin opa sizdan. Mana ishga kelib joylashib oldik. Sharoitlar yaxshi ekan. Uy 2 etajlik, tepada detskiy xona hamda spalniya xonasi bor. Tualeti, balkoni bor. Mana 1 etajda ham tualeti hamda yuvinish xonasi bor ekan. Atapliniyalar, elektrichestvali hamda stiralni mashinalar, albatta sharoit yaxshi yashash uchun. Rahmat opa, Alloh rozi bo'lsin. Bizda ham musofirlarga yordam berayotganingiz uchun. Men endi bu videoni ko'rayotganlarga nima deyishim mumkin? Har xil mashinalarga aldanmanglar. Sadaf kompaniyasiga bemalol ish kerak bo'lsa murojaat qilishinglar mumkin. Xoh semeni para bo'lsin, xoh addelni bo'lib ishlaysizmi? Xoh ayol, xoh erkak bo'lsangiz ham ular договор qilishib, shartnoma tuzib siz bilan ofislari bor Shilkovskiy metroda. Shartnoma qilib, albatta sizni ish bilan ta'minlaydi. Mashinalarga aldanmanglar, Sadaf kompaniyasi ishonchli, hech ham aldamaydi. Xudoga shukr, mana ishlarimiz joyida. Azaylar yaxshi. Yaxshi ishlarga joylashtirib qo'ydi Sayyora. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat Sadaf kompaniyasi. Juda ham yaxshi kompaniya, aldamaydi. Bez mashinchistva. Короче, biz O'zbekistonda turib ham kuzatardim-da Sayyorapani, Sadaf kompaniyasining videolarini. Har xil negativ fikrlarga ishonmanglar. Sadaf kompaniyasi albatta bor, Shilkovskiy metroda. Biz bordik, telefon orqali gaplashib, metroga borib, ofislariga borib gaplashib, shartnoma tuzdik-da. Ertasiga telefon qilib, bizni ish bilan ta'minladi opa. Mana Xudoga shukr, ishlab yuribmiz. Hech qanaqa aldov yo'q. E'tiboringlar uchun rahmat. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin Sadaf kompaniyasiga. O'zbekistonda yurib, videolarini tomosha qilganidan Rossiyaga kelgandan keyin, Moskvaga kelgandan keyin sirasi xo'jayinim bilan Sadaf kompaniyasiga bordik. Boshqa yerga biz ish istab bormadik. Mana Allohga shukr, ishlab yuribmiz joylagan ishlarida. Sayyora opa, Alloh rozi bo'lsin. Rahmat sizdan opa. Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakat. O'zlarim sog'omonsiz. Bizga hozir srochno akukalar ishga taklif qilinadi. Vaqtinchalik ish bor Zvenigradda. U yerga uy egalari erxotillarni tanlagan, biz bilan onlayn shartnoma qilgan erxotillar ishlarini tugatib, 1 hafta 10 kungacha yetib kelganicha hozir u yerga vaqtinchalik bitta kishini oladi, prava bo'lishi shart deyshapti. Keyin u yerga mol qo'ylar bor ekan, o'shani sog'ishni ham bilish kerak. Kuniga 4000 beradi. Masalan, bir 10 kun ishlasangiz, 40000 olib bemalol chiqishingiz mumkin. Keyin srochno yana Shokskiga doimiy ishga. Bu yerga doimiy ish pravasi bo'lishi kerak, opt roboti bo'lishi kerak. Bularning oyliklari 80000, balki undan ham oshirib berishar. Ikkalasi ham srochno. Bugun kirishi kerak bo'lgan ishlarimiz. Hozir anchagina yana ishlarimiz bor. Domrabotnitsa ishlarimizga. Novoy Moskvaga, keyin Rublyovkaga domrabotnitsalarimiz kerak. Ularning oyliklari 100 mingdan 120 mingacha bo'ladi. Azar ko'pchilik bizda obsurdiyalarimizga ham aytishadi. Ishga joylashtirganlaring bormi? Qani ko'rsatiladi? Har birta videomizda orqasiga video olishlarni qo'yib ketyapmiz. Biz tomonidan ishga joylashgan akukalarimiz, er-xotinlarimiz, juftliklarimiz hammasini videolarini berib boramiz. Bemalol e'tibor bilan ko'rib, eshitib, o'zi ishonch hosil qilasiz. Sadaf kompaniyasi hech qachon aldamaydi. Hammasi ishonchli kompaniya. Albatta, siz ofisimizga kelishingiz kerak. Metro Shokskiydan ko'p uzoq emas. 6-chi vihiddan chiqasiz. Metroni ro'parasida 200 metr yurganingizda bizani ofisimiz 2-chi etajda, Targ'ovat sentr vektorida. Yo bo'lmasa, biz bilan onlayn zaifka tuzishingiz mumkin. Onlayn zaifka tuzish uchun albatta zaifka qoldirasiz. Men birinchi navbatda sizlar bilan o'zim, shaxsan o'zim video vizov qilib gaplashib,
agar ma'qul bo'ladigan bo'lsa, keyin onlayn rezyumesini beramiz. Ko'pchilik haligacha aldanyapti, azizlar, onlayn rezyumalarimiz bittagina varaq berishadi, u varaqqa sadaf deb yozilgan, unaqa emas. Bizani договорlarimiz 3-4 varaq bo'ladi, mana shunaqa договорlarimiz bo'ladi. Albatta 3-4 varaqdan iborat. Bu sizga onlayn tarzda buni PDF fayli beriladi, o'shani to'ldirib, keyin siz onlayn zarka qilishingiz mumkin. Mashinaga yo'shonmang. Agar siz shaxsan o'zingiz bilan gaplashmasangiz, mashinaglar sizlarga hozir anketa deb ham, ish deb ham aldashyapti. Ehtiyot bo'ling. Ogoh bo'ling. Doim buni narsani biz sizlarga ogohlantirib boryapmiz azizlar. Hech qachon Sadaf kompaniyasi oldindan komissiya olmaydi. Agar biz onlayn zarfga tuzmoqchi bo'lsak, siz bilan albatta zapiska yozdirilasiz. Shaxsan meni o'zim siz bilan, masalan, siz boshqa joyga tursangiz ham, Tyumen, Saratov yo bo'lmasa boshqa joyga, Moskvani vaqti bilan farqlanadigan joyga bo'ladigan bo'lsa ham, albatta sizning vaqtingizga qarab biz video vizov qilib gaplashib, keyin siz bilan onlayn tuzishimiz mumkin. 8977 967 77 97